Qo'limni ushlamasdan yur. Nimaga? Nima, man sizga begonamanmi? Shunchaki ushlama dedimmi, ushlama. Yur, tezroq narsalarni olaylik. Nimaga qarab turibsan? O'tir mashinaga. Mandan uyalasizmi? O'zim taksi bilan ketaman. Nima, xafa bo'ldingmi? Agar qo'limni ushlamoqchi bo'lsang, uyda ham bemalol ushlayverasan. Bu jamoat joyi. Bu yerda har xil odam bor. Kimnidir eri yo'q. Nimaga tushunmang, Sahar, bolamiz kasal, mana topganim yetmayapti. Aliment pulini vaqtida to'lab qo'ying. Kim bor, qarab boring. Keling, labay. Kimnidir xotini yo'q bo'lishi mumkin. Mana bu olgan narsalaringiz. Rahmat aka, salomat bo'ling. Salomat bo'linglar. Joyim shu yer. Bemalol kelaveringlar. Xo'p bo'ladi. Qani, yur. Onasi bu yoshlarni ko'rib yoshligim esimga tushib ketdi. Biz ham xuddi shulardek maza qilib bozor aylanardik. Bugun savdo zo'r bo'ldi. Lekin hayotimga sen yetishmayapsan, onasi. Ularni oldida baxtli ko'rinib, eski xotiralarni qo'zg'atish niyatim yo'q. Hech qachon esingdan chiqarma. Bolasi yo'q odamni oldida bolangni, puli yo'q odamni oldida esa pulingni ko'p ham maqtayverma. Ularni yuragi og'rib qolishi mumkin. O'tir mashinaga.